Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugun blogerlarning sirini ochamiz. Qanday qilib 0 dan 1000 ta obunachi yig'ishdi sirini ochamiz. Qanday qilib menga shogirdlikka tushish mumkin? Bepulga. Shu yerda diqqatliroq bo'linglar, chunki ichingizdan любой bittangiz menga shogirdlikka tushasizlar. Uning uchun videoni oxirigacha ko'rish kerak. Oxirida shartlarni aytaman. Tasavvur qiling, polni komandamiz bilan sizning личный брендингиз ustida ishlaymiz. 2-3 oydan keyin siz popularniy blogerdi. Buni uchun oxirigacha ko'ring videoni. Agar siz blogerlikda 0 dan boshlagan bo'lsangiz, YouTube'da birinchi prosmotrlar, birinchi obunachilarni qayerdan olishingiz mumkin? Birinchi videoni qanday olish kerak? Va nihoyat 2024-yilda YouTube'da qanaqa videolar olish kerak? Shunga o'xshagan savollar YouTube'da yangi boshlagan blogerlarda tug'iladi. Bu videomizda shu savollarga javob beraman. Bir soniyani ham yo'qotmaslik uchun ushbu videorolikka like bosing, bo'lmasam biz boshladik. Qani ketdik. Shunday qilib, siz kanal ochdingiz va birinchi video olishga qaror qildingiz. Lekin meni kim ham ko'rardi degan fikr to'xtatib turibdimi? O'zingizga umuman podpischilarim yo'q bo'lsa, nima qilaman video chiqarib, deysizmi? Axir YouTube o'z tavsiyalarida aytadi. Videoda qancha ko'p prosmotr bo'lsa, shuncha tez rekomendatsiyaga chiqadi. Qisqacha qilib aytganda, qancha ko'p prosmotr bo'lsa, shuncha ko'p prosmotr bo'ladi. Bu yopiq zanjirni qanday qilib uzish mumkin? Meni yo'limga kelgan yangi boshlagan blogerlarga YouTube kanalini hech kimga ko'rsatmaslikni tavsiya qilaman. Qarang, masalan, Instagramingizda 100 ta 200 ta podpischik bor. Zo'r-ku. To'g'rimi? Siz ularga o'z roligingizni jo'natingiz. Lekin Instagramdagi podpischiklaringiz YouTube'da umuman boshqa narsalarni ko'rishlari mumkin. Bilmadim. Masalan, bollarga sini traktorni qo'yib berar. Lekin siz ustachilik, oshpazlik haqida video chiqargansiz. Instagramdagi podpischiklaringiz YouTube'da nimagadir Iskandar Makedonskiyni, Monsterni, Olim Coca-Cola'ni videolarini ko'rishgan. Onalariga ukalari deymi? Yoki bollariga sini traktorni qo'yib berishgan. YouTube esa avtomatikki sizning kontentingizni shularni videosiga o'xshash deb o'ylaydi. Sizga shu kerakmi? Yo'q, sizga maqsadli auditoriya lozim. Rekomendatsiya klasterlariga kirish uchun sizga maqsadli prosmotrlar kerak. Xuddi shunaqa kontentlarni ko'radigan odamlarni e'tiborga tushish kerak. Shuning uchun boshida sizning yo'nalishingizda video chiqaradigan birorta blogger bilan kollaboratsiya qilish yoki nativni integratsiya reklama olish eng to'g'risi bo'ladi. Shu yerda YouTube algoritmlari haqida gapirib o'tish kerak. YouTube algoritmlari sizning kontentingizni tomoshabinlarga tavsiya qilishda katta rol o'ynaydi. Bu algoritmlar sizning videolaringizni tomosha qilgan odamlarning doliyasiga asoslanadi. Ya'ni agar sizning videongizni ko'rgan odamlar ko'p vaqt davomida uni tomosha qilsalar, YouTube algoritmlari sizning videolaringizni boshqa odamlarga tavsiya qilishni boshlaydi. Shu sababli videolarni qiziqarli, foydali qilish juda ham muhim. Qo'ygan videolarni triggerlari, masalan, qo'yiladigan sarlavhasi odamlarni jalb qilish kerak. Bu clickbait emas, haqiqiy, qiziqarli, mazmunli sarlavha bo'lishi kerak. Obloshka ham juda muhim. Odamlar birinchi navbatda sizning videoyingizni sarlavhasi va obloshkasiga qarab baho berishadi. Qisqa qilib aytganda, shu videoni ko'rish yoki ko'rmasligini hal qiladigan asosiy omillardan bittasi. Bu yerda asosiy narsa boshlash va sifatli kontent yaratish. Agar sizning videoingiz qiziqarli, zo'r mavzu bo'lsa, odamlar o'zlari qidirib topishadi. Qanday qilib prosmotr yig'ish mavzusiga qaytadigan bo'lsak, siz kutmagan maslahatni beraman. Birinchi videoni yuklang va hech nima qilmang. Ha, prosta YouTube'ga videoni joylang. Misol tariqasida Yunni Power kanalini ko'rib chiqamiz. 9 yoshli qozog'istonlik bola YouTube kanalini ochib, uyda ovqat tayyorlash retseptlar videolarini kanaliga yuklab boshlagan. Hozir esa YouTube'da salkam 3 million ta obunachiga ega. Umumiy prosmotrlar soni 1 milliard 183 million. Instagram'da esa 1 million 600 mingdan ko'proq obunachilarga ega. Bu statistika nima uchun aytayapman? Meni hech kim ko'rmaydi deb xavotir olmasligingiz uchun yaqqol misol. Shunchaki videolarni oling va yuklang. Shu joydan savol tug'iladi. O'zi vabshe qanaqa roliklar olish kerak? 2024-yilda YouTube'ga yoki Instagram'ga nima video roliklar yuklash kerak? To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu yangi boshlagan odamlardan eshitadigan eng ahmoqona savollarim. Nega deb so'raysizmi? Chunki siz uchun eng yaxshi kontent bu uzoq vaqt o'zingiz yaratishingiz mumkin bo'lgan kontentdir.
Eng muhimi bu o'zingiz yaxshi tushunadigan kontent bo'lish kerak. Masalan, siz mashina ustasisiz. Boshqalarni o'zingiz qiladigan ishga o'rgatishingiz, foydali maslahatlar berishingiz mumkin. Yo'q, lekin siz o'zingizcha boshqa yo'nalishdagi blogerlarni, qo'shtirnoq ichidagi ekspertlarni, videolarni ko'rib olasiz va bir balo narezkalar qilasiz. Bunday ishni hech qachon qilmasligingiz kerak. Chunki YouTube'da eng katta foyda olib keladigan narsa bu sizning shaxsiy brendingiz. Dadam aytganday, bu narsani ne propiyosh, if karte ne proigraysh. O'zi boshqa narsa haqida aytdi, lekin bu ham to'g'ri keladi. Shaxsiy brend, yana bir marta aytaman, siz bilan har doim qoladigan narsa. Siz hatto o'z sohangizni o'zgartirishingiz mumkin. Bugun siz realtor bo'lib, Peterda uy sotib yotibsiz. Ertaga Moskvada, indinda esa vaqti Dubayda. Nima farqi bor, to'g'rimi? Lekin siz o'z kanalingizda promotor yig'aman deb pranklar yoki bir vaynlar oladigan bo'lsangiz, hech qaysi shaharda uy sota olmaysiz. Va har safar sohangizni almashtirganingizda yangi kanal ochishga to'g'ri keladi. Lekin siz o'z shaxsiy brendingizni rivojlantirib borsangiz, odamlarga qaysi shaharda bo'lishingizdan qat'iy nazar, nedvijimiz bo'yicha mutaxassis ekanligingizni ko'rsatib bera olasiz. Nima demoqchi bo'layotganimni tushunyapsiz-a? To'g'rimi? Shuning uchun iloji boricha uzoq vaqt mobaynida video olishingiz mumkin bo'lgan narsalarni videoga oling. O'zingiz, hayotingiz, biznesingiz, hobbingiz haqida videolar oling. Chunki shaxsiy brend eng marginalni, eng ko'p foyda olib keladigan narsa. Keyingi paydo bo'ladigan savol, birinchi promotorlarni qayerdan olaman? Faraz qilaylik, siz shaxsiy brendingiz bilan shug'ullanyapsiz. O'zingiz haqingizda video olyapsiz. Ammo birinchi promotorlar qachon keladi? 2-chi, 3-chi, 4-chi videoni oldingiz. Lekin hali ham promotor bo'lmayapti. Shu yerda 99% endi boshlagan blogerlar qo'lni siltab zdavatsa qovurishadi. Mana shu yerda eng katta xato. Hech qanaqa holatda to'xtatmaslik kerak. Masalan, menda o'zimdan olib gapiradigan bo'lsam, men vaqtida vlog yo'nalishini tanlaganman, o'zimni hayotimni ko'rsatib, chunki doimiy ravishda ko'rsata olaman va uzoq vaqt ko'rsata olaman. Shunga faqat o'zimni hayotimni ko'rsatishni boshlaganman. O'shanda video olaverganman kak hobby. Bir necha videodan keyin 20 ta video olganman, bilmadim, keyin promotorlar yig'ishni boshlaganman. O'sha payt men boshlagan paytda o'zgina boshqacha edi. YouTube'da ko'pchilik o'tirmasdi, o'sha payt faqat Одноклассник bor edi. Bu YouTube'da ko'pchilik bo'lmas. Shuning uchun sekin-sekin, step by step, ingliz tilida aytganda sekin-sekin promotorlar yig'ishni boshlaganman. Nima demoqchiman bu gapimda? Asta-sekinlik bilan, disiplina bilan, doimiylik bilan video tayyorlab, YouTube'ga qo'yib borsangiz, albatta bir kunmas bir kun rezultat qilasiz. Lekin 99% odamlarda oladigan bo'lsak, birinchi videosi million promotor bo'lmasa, kanaliga qo'pol qilib aytganda qo'yib qo'yadi. Men sizga ishonaman, siz tashlab qo'ymaydigan 1% odamlar hisobiga kirasiz. Chunki yutqizish, qo'lni tushirish, zdavatsa qilish bu siz uchun emas. 10 ta 15 ta video uchun kontent plan tuzing va gazini bosing. Baribir savol tug'iladi, qayerdan qanday boshlash kerak? Qanday qilib birinchi videoyingizni popularni qilish mumkin? Tasavvur qiling, menga o'xshab, siz uchun mashhur blogersiz. Sizda uchun millionlik auditoriya bor. Million promotor yig'yapsiz. Lekin shu kanalga siz bitta video chiqarishingiz kerak. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Qanaqa videorolik shu sizni millionlik kanalingizga dostoyni videorolik bo'ladi. Va xuddi shu videoni oling. Oddiy qilib aytganda, hali kichkina bo'lsangiz ham, boshidan katta masshtabni o'ylashingiz kerak. Agar darajasi yo'q podpishchiklarga salom podpishchiklar deyishga yo'lsangiz ham, baribir salom podpishchiklar deyish kerak. Chunki o'sha podpishchiklar ertami kechmi baribir kelishadi. Uyalmang. 1000 ta like yig'amiz, challenge qilamiz, podpiska, kolokolchik deyishga vapshe uyalmang. Menga ishoning, bu videoda ertami kechmi baribir 1000 ta like bo'ladi. Baribir kolokolchiklarni bosishadi odamlar. Baribir bitta roligingiz trillat qiladi va kanalingiz rekomendatsiyaga tushadi. Aynan shu birinchi roligingiz qolganlari bilan bir qatorda odamlarga ko'rsatiladi. O'zingizni mashhur odamday tasavvur qiling va unga yarashadigan videolar olib boshlang. 1000% ishonchim komilki, o'sha video roligingiz ko'p promotor oladi. Lekin siz yana birorta bir bahona topasiz. Katta blogerlarni kanalini ko'raman, ular hammasi zo'r, qimmat kameralarda video olishadi. Mani pulim yo'q unaqasiga deb bahona qilasiz. Tak, yaxshilab quloq soling. Men birinchi kameram GoPro Hero 1 bo'lgan. Mana shu kamerada men kontent qilganman. Aytishadi-ku, hozirgi vaqtda
Kulizda nima bor? Qanaqa atmosferadasiz? Qanaqa joydasiz? Nimaga egasiz? Xuddi shu narsa bilan boshlang. Qo'lingizdagi bor, masalan, telefondan foydalanishni boshlang. Agar meni vaqtimda shunaqa telefon, shunaqa kameralar bo'lganda, bilasizmi nima qilardim? Kutini yorardim. Hamma yangi boshlagan blogerlarga gapiradigan eng yaxshi ko'rgan gapi, farqi yo'q, nimaga video olish. Muhimi qanday video olayotganing. Farqi yo'q, Xiaomi'ga yoki Red kameraga video olishdi. Agar video zerikarli bo'ladigan bo'lsa, baribir zerikarli bo'lib qoladi. Sizga qimmat oborudovniya emas, YouTube'da qanday ishlashni tushunish kerak. Auditoriyangizga nima kerakligini, qanday mavzularni eshitishni xohlashini, qanday og'riqlari borligini tushunishingiz kerak. Ularni qiziqarli sarlavhalarga, asosiy triggerlarga diqqatini jalb qilish, videoyingizni bir nafasda attraksiya qilmasdan ko'rishga erishish kerak. Ana shunda rezultat bo'ladi. Sizga yana bir maslahat. Tomoshabinlaringiz bilan aloqada bo'ling. Ularni fikr mulohazalarini o'qib, kommentariyalarga javob bering. Bu sizni tomoshabinlaringizni yaxshiroq tushunishga va ular bilan mustahkam bog'lanishga yordam beradi. Xulosa qilib aytganda, YouTube'da muvaffaqiyat qozonish uchun sabr, sifatli kontent va yaxshi marketing strategiyasi kerak bo'ladi. Esda tuting, har bir yirik bloger ham bir paytlar noldan boshlagan. Masalan, mana oladigan bo'lsak, birinchi videomni o'tib ko'ringda. Kulgiz keladi. Siz ham boshlashingiz kerak. Vaqt o'tishi bilan muvaffaqiyatga albatta erishasiz. Kimnidir barchasini to'g'ri, yaxshi qilishga vaqti yo'q. Kimdir qanday boshlashni bilmaydi. Agar siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, demak sizda chin dildan qiziqish va hayotingizni o'zgartirish niyatingiz bor. Biz sizga muvaffaqiyatga kalit bo'ladigan kursimizni taqdim etamiz. Men Brand onlayn kursi sizga qanday foyda olib keladi? O'zingizga va qobiliyatingizga ishonch ortadi. Taniqlilik, o'zingizni haqiqiy ekspert sifatida tanitishni o'rganasiz. Ijtimoiy tarmoqlarni to'g'ri tanlash, algoritmlar va boshqa sirlar, kontentni topga chiqarish. Nega boshqalarning videolari millionlab prosmotr oladi? Sizniki esa yo'q. Muvaffaqiyatga erishishga yo'l qo'ymaydigan xatolar va ulardan qanday qochish kerak? Muvaffaqiyat va yuqori daromad. Karyerangizdan yuksak cho'qqilarga erishib, daromadingizni oshirasiz. Biznesingizni rivojlantirish imkoniyatlari, yangi imkoniyatlar, yangi ish, hamkorlik va loyihalar uchun eshiklarni ochasiz. Hayotingizda yangi imkoniyatlar paydo bo'ladi. Sizni muvaffaqiyatga va baxtga yetaklaydigan bilim va ko'nikmalarga ega bo'lasiz. Kursimiz haqida ko'proq ma'lumotni 14-iyul kuni bo'lib o'tadigan shaxsiy brendingizni rivojlantirib, oyiga 1000 dollar daromad topish mavzusida ochiq darsimizda olishingiz mumkin. Qanday qilib qatnashsam bo'ladi deysizmi? Ochiq darsga registratsiya qilish uchun ssilkani opisaniyada qoldiramiz va kommentariyaga ham zakrepit qilib qo'yamiz. Videoni shergacha ko'rdinglar, sabringlarga qo'yilmani. O'ylaymanki, video roligim juda ham foydali bo'ldi. 14-iyul kuni hammamiz diydor ko'rishamiz. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlar hech qachon tark etmasin. Birinchi navbatda omad. Любой odamga omad kerak. Ikkinchi navbatda harakat. Allohdan barakat. Gazini bossinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omadlar hech qachon tark etmasin. Xayr! To'xtang, Rustam aka. Qo'sh. Shogird nima bo'ldi? Ha, aytgancha shogird 14-iyul kuni bo'lib o'tadigan ochiq darsimizda men usloviyalarni aytaman. Tamom. Keladi biz bilan mana shu ofisda. Faraz qiling, ofisda hamma shu bizni shogirdimizni lichni brendi ustida ishlaydi. Вообще мощнику бу. Так что 14-iyul kuni hammani kutaman. Shartlarni ham o'sha yerda aytib o'taman. Endi xayrlashsak bo'lar. Sog' bo'lasizlar.